Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qaysidir zamonda Nasriddin afandi yashagan ekan. Uning devor darmiyon bir qo'shnisi bo'lgan ekan. U juda boy, haddan tashqari o'ziga bino qo'ygan, ko'ngli tor odam bo'lib, turli bahonalar bilan afandining ko'zini ochirmas ekan. Afandi qo'shnim ranjimasin deb uni ko'ngliga qarab kelaverar ekan. Shunday kunlarning birida ertalab boy yana afandiga baqirib ketdi. Oy Nasriddin! Oy ey! Nima? Anavi xo'rozing tong sahardan qichqiraverib bezor qilardi. Yo'q ey. Ha, shu bugunoq yo'qotmasang, uni o'zingdan ko'r. Xo'p bo'ladi. Tez bor. Iloj qancha. Qo'shnini rozi qilish kerak. Afandi noiloj yakka u yolg'iz xo'rozini olib bozorga ravona bo'libdi. Afandi xo'rozini yaxshi ko'rar. Undan ayrilgisi kelmasdi. Lekin na, axir bo'ladi. Afandi xo'rozidan ayrilganiga ezila-ezila uyiga qaytibdi. Kech kiribdi, tong otibdi. Kunlar shu tariqa bir-birini quvib o'taveribdi. Endi saharlab xo'roz qichqirmas, hech kim boyni uyqusini buzmas edi. Afandi ham boyni xarxashalaridan qulog'i tinchib, xayriyat, qutuldim deb o'ylardi. Ammo kunlarning birida boy yana afandiga dag'dag'a qilibdi. Oy, menga qara, anavi daraxting hovlimga soya solyapti. Hoziroq kesib tashlamasang, umringni zindonda chiritaman. Afandi nochor qo'liga bolta olibdi. Hoy dadasi, shu urikni hosiliga ro'zg'or tebratib turibmiz-ku. Kesib tashlasangiz keyin nima qilamiz? Kesmasak boydan qutulmaymiz-da. Boyga ham boqqan balo bormikin? Afandi zora shu bilan qulog'im tinchisa deb o'ylabdi. Lekin sal o'tmay boyniki yetmaganday uni tannos xotini burnini jiyirgancha shang'illab qolibdi. Qo'shnini hovlisidan nuqul tezak hidi keladi. Jonimga tegib ketdi. Voy. Ha, nima gap? Bu yerdan ko'chib ketmasak qutulmaymiz shekilli. Bo'ldi bas. Innamasam juda haddan oshib ketishdi bular. Voy, nima qilmoqchisiz? Buyog'ini. Buyog'ini menga qo'yib ber. Shu kuni afandi miyasiga kelgan fikrdan suyunib, devori tirqishidan mo'ralagancha boyni hovlisiga chiqishini poylab. Ha, ovozing jon seni. Hashamdor kiyingan boyni ko'rishi bilan atayin unga eshittirib gap boshlabdi. Ey xudo, menday bir faqir bandanga rahming kelib, osmondan 1000 tanga tashlasang nima qilarkin, a? Lekin aytib qo'yay, agar 1000 tangadan 1 tanga kam tashlasang ham olmayman, a? Voy. Voy laqmay. Bir tanga kam bo'lsa ham olmasmish. Qara, ko'raylik shu. Afandi,
devor tirqishidan mug'ambirona kuzatib turar ekan. Boy ham yonini og'zini boylab, devor osha afandining hovlisiga tashlabdi. Hamyon jiringlab yerga tushibdi. Voy! Xudoyimdan aylanay. Afandi shu zahoti yo'q. Tangalarni sanay boshlabdi. 4 tanga, 5 tanga. Afandi endi nima qilarkin deb qulog'ini devorga tutib, 999. Ey xudo, 999 tanga ekan. Iloj qancha? O'zimni bir tangamni qo'shib, 1000 tanga qilaman, qo'yaman de endi. Nima? Afandi hamyonni qo'yniga solib, kula-kula uyiga kirib ketdi. Voy. Nima qilib qo'yganini o'ylab fig'oni chiqibdi. Alamdan ich etini yeb boshlabdi. Oxiri chidolmay, qo'shnisinikiga yugurib chiqib, jon jahdi bilan afandini eshigini taqillata boshladi. Och! Afandi bu payt tangalarni qaytadan sanab o'tirgan ekan. Ozyapman, Nasriddin! Sen meni naqillatding! Afandi pul to'la hamyonni shoshmasdan sandiqqa yashiribdi-da. Och! Yashiribdi-da. Eshikni ochgani yo'q. Hozir, kim u? Keling bu odam. Hoziroq, pul to'la hamyonimni qaytarib ber. Xudoni o'zi menday faqirga osmondan inom tashladi. Shuni ham tortib olmoqchimisiz, uyati? Uni men tashladim. Yo'q. Sinamoqchi bo'lib, qo'lingga 999 tangali hamyonimni berdim. Sen lafzingda turmading. Hamyonimni olib qo'yding. Qaringa. Menga pulni xudo berdi, siz emas. Shunaqami hali? Unda hoziroq men bilan qozixonaga borasan. Uzoqqa piyoda borishga xushim yo'q. Bo'pti. Yaramas. Kim boy? Hovlisidan chiroyli zotdor otini yetaklab chiqdi. Oy. Oy harom olgur. Yur deyapman. Yur. Yur deyapman. Yur senchi. Oy to'xta, to'xta qayoqqa? Shu yerda tur. Tek tur. Senga o'zimni otimni berib turaman. Bu yirtiq yamoqda ot minishga uyalaman, boy ota. Bormayman. Ma. Shunday qilib, ochko'z boy noiloj hashamdor libosini afandiga yechib beribdi. O'zi esa uni 40 yamoq kiyimlarini kiyib olibdi. Qo'ymadingiz, qo'ymadingiz-da, boy ota. Qozixonaga borsak, bora qolaylik, mayli, debdi afandi. Shu tariqa ular yo'lga tushishdi. Yo'lda uchragan odamlar zotdor ot ustida viqor to'kib ketayotgan afandiga ehtirom bilan salom berib o'tisharmish. Haqiqatdan ham yo'l juda olis ekan. Ular uzoq yurishibdi. Nasriddin gerdaygancha zotdor ot minib borar. Uni eski tuskisini kiyib olgan boy esa yonida pildirav olib ketayotganmish. Va nihoyat ular qozixonaga ham yetib kelishdi. Oh,
bacarasız. Hoş. Huzuringizga adolat istab keldik. Qozi ham afandilar asl zoda boylardan biri deb ehtirom bilan kutib olibdi. Kelibsiz muhtaram boy, tortinmay aytavering, bizga nima xizmatingiz bor? Ey adolat posboni, kamina bir halol, diyonatli insonman. Lekin mana u faqir kishi sen mendan 999 tanga qarzsan deb huzuringizga qo'yarda qo'ymay boshlab keldi. Ha, qani aytchi shu gap rostmi? Ha, u ey xudo, menga 1000 tanga tashla, lekin 1 tanga kam bo'lsa ham olmayman deb turgan edi. Uni sanamoqchi bo'lib hamyonimni tashlagandim, labzida turmay pulimni olib qo'ydi. Tushunmadim. Tuhmate, qo'y bersangiz bu kazzob enimdagi to'nimni ham meniki deyishdan toymaydi. Ha, meniki. Soqchilar. Yo'q. Qozi, afandini tavoze bilan kuzatib chiqdi. Albatta. Nasriddin afandi zotdor otni minib xirgoyi qilgancha uyiga yo'l oldi. Kechga yaqin feli tor, och ko'z boy, yuz ko'zlari shilingan, egni boshi yirtilgan, aftoda bir ahvolda oyog'ini sudray-sudray zo'rg'a uyiga qaytib kelibdi. U afandini hovlisi tomon qo'rqibsa qarab qo'yib, uyiga kirib ketibdi. Ertasiga tong saharda yo'q, lashlushlarini yig'ib, xotini bilan allaqayoqlarga jo'nab ketibdi. Afandi xasis qo'shnisini shunday boblagan ekan. Shunaqa.